Assalamu alaikum, hurmatli teletomoshabinlar. Efirda TTV yangiliklari informatsion dasturi studiyada Dinora Rahimova. Aholi xonadonlarini isitishda baxtsiz hodisalar kelib chiqishining oldini olish hamda xavfsiz foydalanish qoidalarini aholiga keng miqyosda tushuntirish va targ'ibot ishlarini olib borish maqsadida Beruniy tumanida soha xodimlari tomonidan bir qator ishlar amalga oshirildi. Eksanj o'rtagi Orta Balgonik, Birin Tümen'de kuz-kuz mavsumuge Birin Tümen Fakulatı Vezetler Bölümü hem de Karkana Taşkaratlar Sefendi. Malumat Yürücü Birin Tümen'e Fakulatı Vezetler Bölümü Başkanı Fakulatı Vezetler Yerken. O'zbekiston Respublikasi Favqulodda vaziyatlar vazirligining tegishli topshirig'iga asosan Beruniy tumani hududida qish mavsumi davomida aholining is gazidan zaharlanishi hamda havo gaz aralashmasining chaqnashi bilan bog'liq sodir bo'lishi mumkin bo'lgan favqulodda holatlarning barvaqt oldini olish bo'yicha tuzilgan ishchi guruh a'zolari yo'riqnomadan o'tkazilib, Xorazm, Birlik, Jayxun, Bunyodkor mahalla fuqarolar yig'inlaridagi o'rganishlar davomida aholiga is gazidan ogoh bo'lish borasida to'g'ri tushuntirish berib, targ'ibot tadbirlari olib borildi. 4tadan yoki 5tadan mahallani biz biriktirib, shu bir kun ichida har bitta mahallani, har bitta xonadoniga biz kirib o'tishimiz kerak. Qoraqalpog'iston Respublikasi Fuqarolar qo'rg'onuv boshlig'i hamda Beruniy rayoni Fuqarolar qo'rg'onuv boshlig'ining tegishli bayonot tekrarlanib, 2023 yili kuz-qish mavsumini olib borilgan İs ilaçlarda küydüğü ilaçlar alıp barılıbatır. Bunda Beruniy rayonunda 4 gruppadan bölündü. Bu boyunca 36 şahs is ilaçlar alıp barıldı. Bunda Beruniy rayonu, ayrıqça özellikler bölümü, Milli Gvardiya bölümü, hem de işkisler bölümü, gaz bölümü, elektroenergiya bölümü, hem de hakimiyet tarafının alıp barıldı. Bu ilaçda alıp barıldan tekrar maksetimiz kuz-qış mavsumunda betalafat adamlarda alıp şuğu, is gazdan aldın alu, örtün aldın alu boyunca is ilacı alıp barlıq. İşçi guruh a'zolari tomonidan hududlarda aholi xonadonlari, ko'p qavatli uylar hamda savdo-maishiy xizmat ko'rsatish joylarida aholini is gazidan zaharlanishi, chaqnash, yong'inlar shuningdek boshqa turli ko'ngilsizliklarning oldini olish maqsadida profilaktik tadbirlar amalga oshirilib, boquvchisini yo'qotgan yolg'iz boshli oilalarga tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari tomonidan amaliy yordamlar ko'rsatib o'tildi. Odamın paralel çıkıyordu, o adam sizmiydi de kadını, sizge bilinmiydi. Kim abi Dudburan var ki, Dudburan'da kaç anı siz tozalattınız? Sintiyabr ayda. Sintiyabr ayda mı? Şunu tozalatıp, kurup duruş gerek, hop. Gaz çıkardı da, gaz çıkıp durup, piştin içinde artışı gaz toplanadı. Siz bilmiyorsunuz da, yakın yakıp bir tıkkın altınızda, pişten buyup taşıydı, cayla mıyık taşıydı. Bundan tashqari favqulodda vaziyatlar bo'limi tomonidan ishlab chiqilgan is gazidan zaharlanishning oldini olishga qaratilgan profilaktik tadbirlar uchun qo'llanmalar va is gazidan ehtiyot bo'ling va shu kabi eslatma bukletlar tarqatildi. To'rtko'l tumanida mahalla xotin-qizlar faollari faoliyatini samarali tashkil etish yuzasidan seminar trening tashkil etildi. Tafsilotlar navbatdagi lavhamizda. Gender tenglik va oila masalalari bo'yicha Respublika komissiyasi raisi Tanzila Narbayevaning 2023-yil 24-noyabrdagi xotin-qizlarning jamiyatdagi rolini oshirish gender tenglik va oila masalalari bo'yicha Respublika komissiyasi majlisi 8-sonli bayonnomasining kun tartibidagi masalasi mahallalarda xotin-qizlar faol ishini samarali tashkil etish hamda oila va xotin-qizlar bilan ishlash bo'yicha namunaviy tizim yaratish to'g'risidagi belgilangan vazifalar ijrosini ta'minlash maqsadida To'rtko'l tumani Beruniy mahallasi tumandagi mahalla xotin-qizlar faollari uchun seminar trening tashkil etildi. Seminarda tuman hokimi o'rinbosari oila va xotin-qizlar bo'limi boshlig'i Inobat Jumabayeva tumandagi barcha 49 ta mahalla fuqarolar yig'inlarida faoliyat yuritayotgan xotin-qizlar faollari va kichik ishchi guruh vakillari ishtirok etishdi. To'rtko'l tuman hokimi o'rinbosari oila va xotin-qizlar bo'limi boshlig'i so'zga chiqib, mahallalarda xotin-qizlar bilan ishlash tizimini takomillashtirish va ijtimoiy barqarorlikni ta'minlashda mutasaddi tashkilot va idoralar tomonidan amalga oshiriladigan vazifalar haqida batafsil tushunchalar berishdi. Seminar trening davomida tumandagi Beruniy mahalla fuqarolar yig'ini xotin-qizlar faolining faoliyati, oila institutini mustahkamlash va xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha mahallada amalga oshirilgan ishlari ommalashtirildi. Seminar yakunida ishchi guruh vakillari bilan mahalla
mahallelerde semerali iş alıp barış işlerini teşkil etiş boyunca rejeler tüzülüp, vazifeler bilgiler alındı. Beruniy tumanida mahallalarda xotin-qizlar faollari ishini samarali tashkil etish hamda oila va xotin-qizlar bilan ishlash bo'yicha namunaviy tizim yaratish mavzusida seminar tashkil etildi. Bugun xotin-qizlarning jamiyatdagi rolini oshirish, gender tenglik va oila masalalari bo'yicha Respublika komissiyasi majlisining 2023-yil 24-noyabrdagi 8-sonli bayonnomasi ijrosini ta'minlash maqsadida mahallalarda xotin-qizlar faol ishini samarali tashkil etish hamda oila va xotin-qizlar bilan ishlash bo'yicha namunaviy tizim yaratish mavzusida Beruniy tumanidagi Bo'ston mahallasida seminar tashkil etildi. Seminarda oila va xotin-qizlar bo'limi mahalla yettiligi, onalik va bolalik bo'yicha bosh shifokor o'rinbosari, tijorat banklari xodimi, ijtimoiy bo'lim psixologi va kichik ishchi guruh a'zolari ishtirok etdi. Xotin-qizlar faollarining 7 ta asosiy vazifalari nima qilinish kerakligi belgilab berilgan. Shu bayonnomaning ijrosini ta'minlash maqsadida Beruniy tumanida Bo'ston mahallasi namuna sifatida seminar bo'lib o'tdi. Bunda ayol qizlarning ijtimoiy, siyosiy, huquqiy yordam ko'rsatish 21 tashkilot korxonalar bilan ish olib borish kerakligi taqsimlab berilgan. Men o'z mahallamda oylik, haftalik ish rejalarini ishlab chiqdik. Biz bundan juda ham xursandmiz. Aniq 7 ta vazifamiz belgilab berilgan. Shu asosida ish olib borsak, bizning ayol qizlarimizga yordam berishda o'z samarasini beradi deb umid qilamiz. Biz bundan juda ham xursandmiz. Seminarda mahalla xotin-qizlar faollari tomonidan ishlarda balans shakllantirish, ijtimoiy ko'makka muhtoj xotin-qizlarni aniqlab, ularni kasbga, tadbirkorlikka yo'naltirish, ayollarning ijtimoiy, siyosiy hayotdagi o'rnini mustahkamlash, og'ir ijtimoiy ahvolga tushib qolgan oilalarga ko'mak ko'rsatishga doir ishlar xususida so'z yuritildi. Shuningdek, Respublika Oila va Xotin-qizlar qo'mitasi mas'ul xodimi tomonidan mavzu yuzasidan ishtirokchilar yo'riqnoma bilan tanishtirilib, ularga tegishli tavsiyalar berildi. Voyaga yetmagan farzandlari bo'lmagan er-xotinlarni ularning o'zaro roziligiga ko'ra nikohdan ajratish tartibi haqida To'rtko'l tuman adliya bo'limi yuridik xizmat ko'rsatish markazi bosh yurisconsulti Nasiba Rajabova brifingi. O'zbekiston Respublikasi Oila kodeksining 42 va 218 moddalariga muvofiq fidya organi mulkiy nizolari hamda voyaga yetmagan farzandlari bo'lmagan er-xotinlardan nikohlarni ajratish to'g'risidagi arizani qabul qiladi. Ushbu kodeks talabiga ko'ra, alohida yashovchi er-xotinni nikohdan ajratishni qayd etish ularning birgalikda bergan arizalariga asosan ularning birining yashash joyidagi fidya organi tomonidan amalga oshiriladi. Shuningdek, er-xotinning o'zaro roziligi bo'lganda nikohdan ajralishda ariza beruvchilar fuqarolik holati dalolatnomalarini yozish organiga bergan arizalarda o'rtada voyaga yetmagan farzandlari yo'qligi va mulkiy nizolari yo'qligini tasdiqlashlari shart. Shuningdek, nikohdan ajralish ariza beruvchilarning yashash joyidagi fuqarolik holati dalolatnomani yozish organiga ariza berilgan kundan boshlab 3 oy muddat ichida qayd etilishi ko'rsatilgan. Er-xotinni birining nikohgacha bo'lgan familiyasi qaytish to'g'risidagi istagi nikohdan ajratish haqidagi arizada ko'rsatilishi kerak. Nikohdan ajratish qayd etilgandan so'ng nikoh tuzilganligi to'g'risidagi guvohnomaga uning tugatilganligi haqida belgi qo'yiladi va arizachilarga qaytariladi. Qonunchilikka asosan nikohdan ajratish qayd etishda er va xotinning o'zaro kelishuviga ko'ra ularning biridan yoki ikkalasidan ham davlat boji undiriladi. Shu bilan birga er yoki xotindan birining ishtirokida nikohdan ajratishni qayd etishda davlat boji to'liq miqdorda undiriladi. Er yoki xotindan birining arizasi asosida nikohdan ajratish Oila kodeksining 43-218-219 moddalariga muvofiq sud tomonidan bedarak yo'qolgan deb topilgan bo'lsa, sud tomonidan ruxsati buzilishi sababli muomalaga layoqatsiz deb topilgan bo'lsa, sodir qilgan jinoyatidan uchun 3 yildan kam bo'lmagan ozodlikdan mahrum qilingan bo'lsa, o'rtada voyaga yetmagan bolalar bor yo'qligidan qat'iy nazar, er-xotindan birining arizasiga ko'ra fidya organ tomonidan nikoh ajratish qayd etiladi. Bunday hollarda arizaga qo'shimcha ravishda quyidagilar ilova qilinadi. Bunda
ir yoki xotinning muomalaga layoqatsiz yoki bedarak yo'qolganlik topilgan to'g'risidagi qonuniy kuchga kirgan sud qarori. Shuningdek, ir yoki xotinning 3 yildan kam bo'lmagan ozodlikdan mahrum qilinganligi to'g'risidagi qonuniy kuchga kirgan sud hukmidan ko'chirma. Shuningdek, ir yoki xotinning nikohdan ajrashishga o'rtasida bolalar va mulkiy nizolar yo'qligi to'g'risidagi roziligi. Sodir qilgan jinoyati uchun 3 yildan kam bo'lmagan muddatga ozodlikdan mahrum qilinib, jazoni ozodlikdan mahrum etish joyida o'tayotgan shaxs bilan nikohdan ajraluvchi xohlovchi er yoki xotin o'z arizasida sudlangan shaxsning jazoni o'tayotgan joyini ko'rsatishi lozim. Arizani qabul qilgan fuqaroviy organ shu kuni yoki bu to'g'rida jazoni ijro etish muassasalariga xabarnoma jo'natadi. Muassasa o'z navbatida 2 hafta davomida mahkumning arizachi bilan o'rtada bolalar yoki mol-mulki nizosi yo'qligi to'g'risida yozma ravishda bildirishnomani tasdiqlab fuqaroviy organga jo'natadi. Mahkumning nikohdan ajratishga rozilik olingach, o'rtada bolalar yoki mulkiy nizolar yo'qligi bo'lganda, fuqaroviy organ ariza beruvchi ishtirokida nikohni ajratishni qayd etadi. O'zaro bolalar va mulkiy nizolar bo'lmagan, 3 yildan kam bo'lmagan muddatga ozodlikdan mahrum qilingan shaxslarni nikohdan ajratish er-xotinning o'zaro roziligiga ko'ra umumiy qoidalar asosida fuqaroviy organlaridan tomonidan amalga oshiriladi. Shuningdek, nikohdan ajratish to'g'risidagi dalolatnoma yozuvlariga qo'shimchalar kiritish, nikohdan ajratilganlik to'g'risidagi guvohnoma berish, shuningdek, tomonlarning birining ishonchi nomi asosida harakat qiluvchi o'z vakili orqali ham amalga oshirilishi mumkin. Bunda ariza va ishonchnoma notarial tasdiqlangan bo'lishi kerak. Xulosa o'rnida aytganda, MDH mamlakatlari sudi tomonidan qonuniy kuchga kirgan qarori asosida O'zbekiston Respublikasi fuqarosi bilan tuzilgan nikohni bekor qilish arizachining turar joyidagi fuqaroviy organ tomonidan qayd etiladi. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz aynan mana shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.